Assalomu alaykum. Kanalimizning aziz va doimiy muxlislari, bugungi mavzuyimiz zanjabil jonga darmon. Zanjabil to'paloq tomirga o'xshagan kichkina ildizlardan iborat. Rangi oqish bo'ladi. Tarkibida foydali moddalar juda sirob. Shu bois ko'pgina xastaliklarni davolashda qo'l keladi. Masalan, murch ta'miga o'xshagan sababli ichimlik va taomlarga ham qo'shiladi. Sharqning buyuk tabibi Abu Ali ibn Sino zanjabilga quyidagicha ta'rif bergan. Eslash qobiliyatini orttiradi. Bosh va xalqum atrofidagi rutubatlarni ketkazadi. Zanjabilni surtma qilish va ichish ko'z xiraligini ketkazadi. Hazm qildiradi. Jigar va me'da sovuqligiga muvofiq keladi. Xavfli jonivorlar chaqqanda zaharga qarshi foyda qiladi. O'tgan davr mobaynida zanjabilning erta qarishining oldini olish, miyada qon aylanishini yaxshilab, qon tomirlarini mustahkamlash xususiyatlari aniqlangan. U qalqonsimon bez faoliyatini rag'batlantiradi va teri xastaliklarida ham ijobiy samara beradi. Zanjabil ildizining po'stlog'i peshob haydovchi va so'lak ajratuvchi ta'siriga ega. U tanadagi xolesterin miqdorini kamaytirib, sariq kasalligi, ya'ni gepatitda hamda gijjalarga qiron keltirishda juda foydali omil hisoblanadi. Kanalimizga a'zo bo'ling va iltimos izoh qoldiring.